Bu videoni faqat sigaret chekadigan bo'ydoqlar ko'rsin. Nega? Chunki ushbu спальный набор ularga mutlaqo tekinga tushadi. Bundan tashqari, sigaret chekishni mutlaq tashlab yuboradi va albatta uylanib ham oladi. Buni qanday qiladi deysizmi? Videoni oxirigacha ko'ring. Buni o'rgataman. Undan oldin esa like va подписка bosib qo'ying. Ungacha men спальный набор ni, ya'ni tekinga tushadigan спальный набор ni обзор qilib beraman. Bu спальный набор modeli Bursa va 3 qismga bo'linadi. 6 eshikli shkaf, 2 o'nga 170 divani, ikkita tumba va sofa, ya'ni qo'shimcha sandiq. Tagi ham yarim sandiq. Va albatta mana bunday noodatiy shaklda ishlangan tryumosi. Endi asosiy masalaga o'tamiz. Sigaret chekadigan bo'ydoq, siz bir yil davomida sigaret chekmay o'sha pulni to'plasangiz, спальный набор sizga qoladi va bundan tashqari sigaretdan ham mutlaq qutulasiz. Sigaret chekmaydigan, спальный si bor kuyovga hamma qizini beradi. Ishonavering. Ey, shoshmang, shoshmang, to'xtang. Bu спальный набор da narxini siz kommentariyaga "bo'ydoq" so'zini yozib qoldiring, narxini aniq aytaman.